Azizjonlar, hozir sizlar bilan birgalikda shunaqa setkali krossovkalarni обзор qilamiz. Bemalol bahor havosida ham, yozda ham maza qilib kiyasizlar. И подошва lari ham unaqa baland emas, past emas и yengil. Hammasi Xitoyniki. Mana bularni qaranglar, qanaqa скромный, yengilgina. Bu krossovkalarimizni shimlar bilan ham, har xil двойка lar bilan ham, ko'ylaklar bilan ham, yubkalar bilan ham, xohlagan narsanglar bilan kiysanglar bo'ladi. Agarda 36-размер dan 40-размер gacha kiyadigan o'g'il bola tanishinglar bo'lsa, bemalol ular uchun ham mana xarid qilsanglar bo'ladi. Qaranglar. Rosa chiroyli. Mana bu ko'k расцветка si bor ekan, ayniqsa jinsi bilan kiysanglar zo'r turadi. Xohlasanglar, shunaqa qora varianti ham bor. Размер larini aytdim sizlarga, 36-размер dan 40-размер gacha. И narxlari 160 ming, 150 ming emas, atigi mana sizlarga narx 99 ming so'mdan, o'rtoqlar. Доставка xizmatlarimiz ishlab turibdi. Xohlasanglar, доставка orqali, xohlasanglar, do'konimizga kelib xarid qilsanglar bo'ladi.